Sulaymon payg'ambarni bilasiz, podshoh ham odamlarga, ham jinlarga, ham hayvonot va parrandalarni podshosi qilib qo'ydi Alloh. Yana bitta Sulaymon bor ekan, hech biri ikki bo'lmas ekan. Sulaymon payg'ambar chaqiribdi. Bu yoqqa oting nima? Sulaymon. Shu nomimda ekansan, adashganmiz, mana shu gavharni olgin. Bu juda qimmatbaho tosh. Bitta mamlakatni sotib olasan ham, ma, ehtiyot qilgin. Haligi gavharni olib tomosha qilib ketayotgan ekan, qo'lidan bitta shu gavharga ishqiboz qush bo'lar ekan. Shundoq qo'ldan tishlab o'tib olib ketib qolibdi. Endi uzuvlarida hamma narsani ko'rardilar. Sulaymon payg'ambar uzuvlariga mundoq qarab nima qilyapti ekan, Sulaymon boyidimikin desa, yana gezarib qorni och yurganmish. Olib kelinglar. Qani tosh, yo'qotib qo'ydim. Ma, ol, bu ikkinchisi, ehtiyot bo'lgin. U yog'iga qistiribdi, bu yog'iga qistiribdi. Bir suvdan o'tadiganga to'g'ri kelib qolibdi. Og'ziga solib suvdan o'tayotganda bir nima bo'lib ha degan ekan, og'zidan suvga tushib ketdi. Yana 5-6 kundan keyin uzuviga mundoq qarasa, Sulaymon o'shandoq. Olib keldilar. Mana bu oxirgisi, bu dunyoda o'zi uchta. Ma, uchinchisini olgin. Uchinchisini ham bir sirg'anib yiqilibmi, bir nima bo'lib yo'qotadi. Oxiri qarasa, yana shu chaqiringlar bu yoqqa deydi. Ey odammiz, asl noshud ekansan. Man seni Xudo aslida seni shundoq yaratgan ekan, man seni boy qilaman deb harakat qilibman. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma deb yuboribdilar. Haligi Sulaymon aytarmish, Alloh mingta payg'ambar bitta Alloh bo'lolmas ekan. 40 yildan beri boqasan, a'zolarni bergansan, biron marta koyimaysan. O'zingga ham sano bo'lsin, bandang payg'ambaring 3 marta yordam berib yuzimga solib dargohidan hayda deya deb yig'lab bir joy kelib mundoq o'tirsa, daraxtni kovogida bir narsa yalt yalt qilarmish. Borib qarasa, uchovini ham o'sha qush olib iniga qo'yib qo'ygan ekan. Buni Alloh berdi endi. Halini olib bir payt qarab qo'yishini oshitdan deb uzukka qarasalar, qasr qurdirayotganmish bir shaharda, zo'r kiyim olgan. Darrov oldiga borib, ha Sulaymon desa, ha payg'ambar, Alloh berdi, uchovini berdi. Alloh bergani abadiy bo'ladi. Yopishadi. Birovniki minnatli bo'ladi. Minnat qilmay berganga egil. Minnat qilmay berganga boshingni yerga qo'y. Shu zotni qilmadiganini qilma, qil deganini qil, baraka topasan. O'sha zotni bergan joni bilan yuribmiz, umri bilan yuribmiz, rizqi bilan.